Buldu buldu hop hop. Ye. Siz anı Nur Sultan. Black. Rozumoyev. Ya Nur Sultan. Ya akam iz. Asadim oglisiz. Biz zo'r chempionsiz ku. Men qarang, sizdagi mashhur sportchi, anı mashhur odam bo'lish uchun nima qilish kerak? Lippo ish qilaman. Aka javob. O'rga timga nima qilish kerak? Birinchidan yoshlikdan trenovka qilasiz, zalga borasiz, yugurasiz har kuni, dieta qilasiz, bo'ylarga chiqasiz, lyubitellarga. Ertaga sal nohaqliklar bo'ladi, zasudliklar bo'ladi. Zerikasiz, Rossiyaga ketasiz ishlagani, yoki itta ish qilib kelasiz, mehnat qilasiz. Yana qaytib kelasiz, yana sportga o'tasiz, trenovka qilasiz, qilasiz, yutgan paytingizda oldingizda 1000 ta odam bo'ladi. Yutqizib qo'ysangiz, yana hech kim qolmaydi oldingizda. Travma bo'lasiz, satrasen olasiz boshdan, yelkalar sinadi, qo'llar sinadi, qovurg'alar eziladi, quloqlar sinadi, oyoqlar sinadi. Shunga o'xshash amala ko'p bo'ladi. Shuning uchun yaxshi mehnat qilib, sport qilib, o'zingizni akkurat mehnat qilib yurish kerak. Oho, bitta mashhur bo'lish uchun shuncha kalta yeyish kerakmi? Men bunaqada burcha jinnisi bo'lib qolamanmi? Buncha kalta yesam. Bo'ldi, anaqa mashhurlikni boshqa yo'l. Kakra aristokratlarga qo'shilaman. 150 mingdan 250 mingtagacha odam o'tkazib beradi. Auditoriya Instagramda blogerlik qilaman, narsa hisobda. Aka, ishingizga omad. Prosta sizga muxlis bo'lib qolaveramanmi? Get